Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Ayyomlar bilan yaxshimisizlar? Bugun 28-mart. Jumadan kelib akalar ukalarning iltimosiga ko'ra bittankini ochib beryapmiz. Avazbek aka, kelar mana suvlar ko'paydi, xudo xolasa musobaqamizgacha ancha kirib qoladi. Loyqa suv, baliqlarga ozuqali suv yana ham ko'tarilyapti. Hozir to'nni bizga ochishib oldi, xudo xolasa. Ko'llarimizda suvlar almashib, baliqlar yana ham baquvvatlashadi, xudo xolasa. Mana 3 gektarlikka ham kiryapti suv. Xudo xolasa 31-mart kuni musobaqamizga hamma yo'g'imiz yaxshi tayyorgarlik bo'lyapti. Suvlar ham kiryapti. Hamma lyubitelmi, tajribali ovchimi bemalol 31-mart kuni kelib musobaqamizda qatnashishlaring mumkin. Hayit ertasi bo'ladi. Tushunibsizlar? Akalar kelibdi. Shu yerda ham o'tirishibdi. Suvlar kiryapti aka, xudo xolasa. Baliq yana ham tortyaptimi? Yaxshimi? Chuvalganmi? Yo, xamir ham qo'yasizlar. 400-500 grammli sazanlar ham qishki 3 kilolik baliqni kuchida tortyapti o'zi ham. Ancha quvvatga kirib qoldi. Suvlar yana ko'tarilib qolsa yana toza suv kiryapti-yu, maza qilishadi. Joylarimiz chegaralangan. Shunga iltimos, mas'uliyatliroq bo'lamiz. Mana Avazbek aka suvlar ko'tarilib, uda qoplarimizdan suv tagida qolib ketdi. Zo'r, xudo xolasa. Inshaalloh dushanba kuni zo'r bo'ladi. Hamma ilmoqlarni, montajlarini kattaroq baliqlarni mo'ljallab kelaveringlar. Qishki baliqlarni nimasi qolmadi уже. Suvlar to'ldi mana. Bu Orolimiz. Orol City. Xudo xolasa hamma kelaveradi 31-kuni. 31-mart kuni eshigimiz ochiq. Kapalarimiz ham mana takazlari boshlandi. O, birinchisi Zanit. 6tasi turibdi kutib. Telefon qilib aytib qo'ysanglar, idish tovoq, ko'rpa-to'sha hamma yo'qni qo'yib qo'yamiz. Baliqqa qiziqmaydiganlar ham kelyapti uning ichida, o'tirib yerda shashlik-pashlik narsani tayyorlab turadi. Baliq tutadiganlar kelib balig'ini tutsalar, baliqqa qiziqmaydiganlar tabiat qo'ynidan bahramand bo'lib, sekin damni olib ketaveradi. Hammani kutamiz, musobaqamizda kelaverasizlar. Ro'yxatdan o'tib qo'yishni unutmanglar. Shirin baliq ko'llari fermer xo'jaligi gruppamizda ro'yxat e'lon qilib borilyapti, qo'shilgan odamlarga. Sog' bo'linglar, hammaga omad. Akam ham tortyapti deyapti. Yaxshi tortyapti.